xayriya fondi g'amxo'r aksiyasi tomonidan bugun respublikamiz bo'yicha, qolaversa Samarqand viloyatimiz, Samarqand tumanimizda juda ko'p xayrli ishlar qilinmoqda. Xalqni orasida yurganimizda Vaqf xayriya fondining qilinayotgan juda serqirra ishlari bugun xalqni orasida ommalashib ketdi. Rahmat, hurmat qilib kelganlaringiz uchun. Amin. Sizlarga ham xudo bersin. Zamonimiz tinch bo'lsin. Sizlarga katta rahmat. Rahmat. Sog' bo'ling. Hammalaringizga xush kelibsiz. Rahmat. Minnatdorman hammalaringizdan. Aksiyani ham asosiy maqsadi shundan iborat ekanki, yetim parvarlik, beva bechoralarning holidan xabar olishlik, moddiy ko'makka muhtoj bo'lgan insonlarning holidan xabar olib, ularni ozgina bo'lsa ham ko'ngillarini ko'tarib, bir qalblariga xursandchilik solishlikdan iborat.